Bu lifehack ko'pchilik bilmaydi ukam. Hali ham gibrid avtomobilini noto'g'ri haydab yuribsizmi? Unaqada tog'li hududda to'g'ri haydashni o'rganamiz. Bilganlar uchun eslatma, bilmaganlar uchun foydali ma'lumot bo'ladi. Ko'pchilik toqqa ko'tarilayotganda aynan gibrid motorli mashinalarda tortmasligidan, kuchsizlanishidan nolishadi. Muammoning asosiy sababi esa elektr quvvatini kamligida. Siz bo'lsa benzinim bor-ku, nima muammo bo'lishi mumkin ekan deb ketaverishingiz mumkin. Tizimda elektr quvvat kamligida asosiy dvigatel batareyalarni zaryadlashga ko'proq urg'u beradi. Tepaga ko'tarilgan vaqt asosiy kuch harakat uchun emas, faqat quvvatlanish uchun sarflanadi. Agar sizda ko'tarilish vaqtida batareya quvvati 50-60% bo'lsa, sizda hech qanaqa muammo paydo bo'lmaydi. Agar sizda muammo paydo bo'lsa, bunga yechim faqat sizda ikkita bo'ladi. Birinchi, mashinani parkovkaga olamiz, HEV rejimiga o'tkazib olib, gaz pedalini iloji boricha ko'proq bosishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizdek, mashina o'zini o'zi elektrlashni boshlaydi. Ya'ni holostoy hodda 8 kilovatgacha tok beradi. Batareyangiz yetarlicha zaryad olgandan keyin harakatni muammosiz davom ettirsangiz bo'ladi. Ikkinchisi, eng oddiy usul, sozlamalar bo'limiga kirasiz va batareyani minimal quvvatini 50-60% da saqlashni sozlab qo'ysangiz bo'ldi. Shu bilan sizda batareya hech qachon 50-60% dan pastga tushmaydi. Bu videoni toqqa chiqmasligi uchun bahona qiladigan gibrid haydaydigan do'stingizga jo'natib qo'ying. Biz bilan shunaqa yana foydali videolarda ko'rishni niyat qilsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.